Bu video обзор ni o'tkazib yubormang. Geofizika territoriyasi Optovikni yonidagi dom, Major Motors domidan ikkinchi qavatda lyuks premium klassdagi 3 xonali kvartiramiz sotuvga chiqyapti. Nimaga bu kvartirani ko'pchilik tanlaydi? Qarang, hurmatli xaridorlar, juda ham kattagina mehmonxonasi, мягкий mebel, konditsioner, kattagina TV zona, televizor o'rnatilgan, 106 metr kvadrat. Juda ham chiroyli 3 xonali kvartira, плюс holga ega, holda ham o'tiradigan мягкий mebel qo'yilgan. Kattalar yotoqxonasi juda ham chiroyli, kattagina bo'lyapti. Сквозной проект, раздельный санузел lar, holda televizor o'rnatilgan. Umumiy yuvinish xonasini qarang, bitta layk qo'ymasangiz bo'lmaydi. Bunisida dush kabina qilingan, keyingisida esa umumiy yuvinish xonasini vanna xona ham qilib qo'yganlar. Juda ham zo'r variant. Juda ham katta oshxona, chiroyli кухонный garnitura, barcha kerakli shart-sharoiti bor, o'zini balkon qismiga ega. Bu yerda esa детская спальня, ikkita bolaga mo'ljallangan shart-sharoit qilingan. Smart eshiklar qo'yilgan, hurmatli xaridorlar. To'liq ma'lumoti описание da, narxini 130 ming deyaptilar, yana savdosi bor. Aloqaga chiqingizlar, narxini arzon qilib beramiz.